Bizga yana bir ma'lumot taqdim etildi. Toshkentda yana bir blogger ustidan shantaj uyushtirilgan. Uning yozishmalari tarqalgan, Photoshop qilingan va haqoratli so'zlar joylangan. Bundan tashqari avvalgi dasturlarimizda gapirgan Hello Toshkent Telegram kanali nima uchun hamon faoliyatini davom ettiryapti? Hozirgi lavha shu haqda. Qodirxon serialidagi kichik roli bilan ko'pchilikka tanilgan Sadoqat Hamidova noma'lum profil ostidagi shaxslarning navbatdagi qurboni bo'ldi. Hozir meni uyim notinch. Men turmushga chiqadigan insonman, bo'lajak turmush o'rtog'im bor. Uyoqda har xil gap-so'z, meni mediamda gap-so'z, meni atrofimdagilar hammasida har xil gap-so'z aylanmoqda. Telegramda insonlarning turli behayo rasmlarini tarqatish bilan shug'ullanib kelgan kanal adminlari bu safar Sadoqat Hamidovani nishonga olishdi. Uning Instagram sahifasini Photoshop qilib, aktrisani go'yoki yigitlar bilan behayo mavzularda suhbatlashgandek qilib ko'rsatishgan. Photoshop qilingan, olingan, shunda gruppaga tashlaganda teyigi shunda profilimga kirib, bilsangiz Instagram tepasida 3 nuqtacha turadi. 3 nuqtachani bossangiz kopirovat ssilku degan narsa turadi. O'sha narsani kopirovat qilganda o'sha SMS teyigi qo'yib qo'ygan. Mana shu narsani shunaqa mukammal darajada qilganki, profilga o'tgan odam ishonib qoladi. Aktrisaning ijtimoiy tarmoqlardagi shaxsiy sahifasida ma'lum qilishicha, u holat bo'yicha tegishli idoralarga murojaat qilgan. Oradan hech qancha vaqt o'tmay gumonlanuvchi qo'lga olingan. Hozirda tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Menimcha suratingizni qo'ysam, ota-onangiz o'z aloqaga chiqsa kerak menga. Yosh ekansiz. Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti kiber xavfsizlik markazi mas'ulining aytishicha, so'nggi 3 yilda yer yuzida kiber jinoyatlar soni 8 barobarga oshib ketgan. Ma'lumotlarga ko'ra, ayrim shaxslar jabrlanuvchining rasmini tarqatib yubormaslik uchun undan odatda katta miqdorda pul talab qilishadi. Fuqarolarni sir saqlanishi lozim bo'lgan ma'lumotlarni tarqatish bilan qo'rqitib, ulardan pul talab qilish to'g'ridan-to'g'ri O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi, ya'ni talonchilik jinoyatini sodir etganlik uchun jinoiy javobgarlikka tortiladi. Bunda 3 yildan 5 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 3 yildan 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Mutaxassisning qo'shimcha qilishicha, shu kabi jinoyat bir necha marta sodir etilganda yoki o'ta xavfli retsidivist tomonidan amalga oshirilganda unga 10 yildan 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanadi. Bunday holatlarda fuqarolar, yobonsam jabrlanuvchilar ichki ishlar organlariga ishonch telefon raqami 1102 qisqa raqami yoki ichki ishlar bo'linmalarining 102 qisqa raqamlariga telefon qo'ng'iroq qilib murojaat qoldirishlari mumkin yoki ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti kiber xavfsizlik markaziga murojaat qilishlari mumkin. Joriy yilning o'tgan 6 oy mobaynida O'zbekistonda 100 ga yaqin ana shunday kiber jinoyatlar sodir etilgan bo'lib, qo'lga olingan shaxslarga nisbatan qonuniy chora ko'rilishi ta'minlangan. Sizu bizning e'tiborsizligimiz va shaxsiy ma'lumotlarimizni ishonib begonalarga berishimiz bu raqamlarni oshirishi mumkin. Murod Berdiyev, Davron Zufarov, Hojakbar Bahodirov, Markaziy studiya uchun.